Hurmatli tadbirkorlar, xabaringizda bor, Olmaota va Bishkek shaharlariga delegatsiya bo'lib 2-chi marta tashrif buyurdik va tashrifimiz juda ham muvaffaqiyatli o'tdi. Olmaotadagi forumimizga 200 ga yaqin, Bishkekdagi biznes forumimizga esa 800 ga yaqin, jami 1000 ga yaqin chet ellik hamkorlarni topdik va ular bilan aloqa o'rnatdik. Delegatsiyaga ishtirok etgan 55 ta tadbirkorimiz ko'plab o'zlariga klientlarni topishdi. Hozir ular 100% mashg'ul bo'lishdi. Ulardan yarmiga yaqini o'sha eksportni amalga oshirdi. Qolgan yarmi ham peregovorlarni olib boryapti, pullarni tushirtiryapti va mollarni chiqarishga tayyorgarlik ko'rishyapti. E'tiboringiz uchun biz bilan birga delegatsiyaga tashrif buyurmagan qo'stavar, tekstil, trikotaj, stroy material, oziq-ovqat sohalarida meva-sabzavot, hattoki gazobloklarni ham so'ragan tadbirkorlar bo'ldi. Hattoki biogumus so'ragan tadbirkorlar ham bo'ldi. Qozog'istondagi va Qirg'izistondagi gigant-gigant yuzlab magazinga ega bo'lgan setlarni rahbarlari kelishdi. Ularni ham telefonlarini mana olganmiz. Agar kimda-kim shularga aloqaga chiqmoqchi bo'lsa, O'zbekka murojaat qilinglar. O'zbek a'zosi bo'lganlargagina ushbu raqamlarni taqdim etamiz. Bizani qo'limizda mana hozir 30 ga yaqin korxona tayyor turibdi. Ularni biz sizlarga taqdim qilmoqchimiz. Kimda-kim Olmaotadan va Bishkekdan klient qidirayotgan bo'lsa va tayyor klientlarni telefonini, hozir mol oladigan klientlarning telefonini qo'lga kiritmoqchi bo'lsa, quyidagi telefon raqamlariga telefon qilinglar, bizga aloqaga chiqinglar. Shartlarini batafsil telefonda tushuntirib beramiz. Ayniqsa remen ishlab chiqaruvchilar, futbolka ishlab chiqaruvchilar, mayka tursi ishlab chiqaruvchilar, chochuv ishlab chiqaruvchilar, kuxonniy va banniy xalat ishlab chiqaruvchilar, har xil chele, tog'ora, konteynerli axlat idishlari ishlab chiqaruvchi plastmassachilar, xo'stavarchilarni, bitovoy ximiya bo'yicha juda katta kompaniya 50 tonna oyiga kir parashu so'rayapti, ularni ham telefonni sizlarga beramiz. Bir okamiz Qirg'izistondan 10 ming tonna piyoz so'rayaptilar. Sholk so'rayotganlar bor, biyaz so'rayotganlar bor, eka qoplarni so'rayotganlar, ya'ni o'sha qanor qoplarni so'rayotgan qirg'izistonlik bir ayol kishi borlar. Polyefirni volokno so'rayotgan bir okamiz borlar. Eng muhim joyi qirg'iz millatiga mansub Novosibirsk shahrida istiqomat qiladigan o'zlarini 5 ga yaqin do'koniga ega bo'lgan trikotajchi opamiz borlar. Keyin bitta qirg'izistonlik do'stimizga butilka kerak ekan. Ya'ni shishadan butilka kerak. Kim shisha butilka ishlab chiqarsa, quyidagi telefonlarga aloqaga chiqinglar. Keyin juda katta sklad bor edi, gipermarket bor, stroy tovarlar sotadigan, всё для дома mahsulotlarini, hamma narsa uy uchun degan stroy tovar, xo'z tovar, elektrotovar, santexnika sotadigan gigant bir sklad topdik. O'sha skladda rahbari shaxsan o'zlari keldilar. O'sh shahriga juda katta abyomda sintefon kerak. Samarez ishlab chiqaruvchilari hamda sendvich panel ishlab chiqaruvchilarini Rossiyaga optim sotadigan gigant bir katta bir setni rahbari bilan uchrashdik. Qirg'iziston orqali Rossiyaning ko'plab shaharlariga samarez va sendvich panellarini sotishingizga yordam beramiz. Kartoshka va araxis so'rashdi, ya'ni yer yong'oq va kartoshka ishlab chiqaruvchilar ham aloqaga chiqsangiz bo'ladi. 3 ta juda katta biogumus sotib oluvchi kompaniyalar bilan tanishdik. Ularni minglab gektar teplitsalari bor ekan. Pastel ishlab chiqaruvchilar, adyol ishlab chiqaruvchilar, umuman trikotaj va tekstilga oid kimda nima tovar bo'lsa, quyidagi raqamlarga telefon qilinglar.